Assalomu alaykum, qadrli YouTube muxlislari, otishqibozlari. Mana bugun yana bitta video qildik. Bundan oldin ham video qildik. Hozir bitta baytalchamiz, xudo xolisi sotiladi bu. Yoshi fevral oyida 2 yoshga to'ladi. Bo'yi 1.50, 1.50, 1.50 dan tepa. Men o'zim bo'yim 1.80, 3.84 de. Shutimdan kelyapti. Endi solishtirib olishingiz uchun ayolida turib bunday ko'rsatib beraman. Bu baytalimiz xudo xolisi yaxshi biyani bolasi. Otasi ham yaxshi ot bo'lgan. Otasi uloch ot. Yana bundan boshqa erkak toylarimiz ham bor. Xudo xolisi videoni kuzatib borsanglar yana ham qo'yamiz. Endi bu baytal bo'yicha sizlarga ma'lumot berib ketsam, bu biz o'zi ko'pincha ot olib kelib sotamiz Qirg'izistondan. Bu ot shotda tug'ilgan, men o'zim ko'zim bilan ko'rganman bu otni. Haqiqatda sifati zo'r. Baytalning sifati zo'r, xudo xolisi. Kelsanglar ham misol uchun ko'rasizlar, gaplashib, narxini kelishib, xudo xolisi. Narxini ham o'sha videoni tagiga yozib ketamiz. Zoti qora bayir. Zoti qora bayir, otasi ham qora bayir, onasi ham qora bayir, toza qora bayirlardan. Qoni toza. Onasini ham sizlarga hali video davomida bitta ko'rsatib ketamiz. Onasi lekin sotilmaydi. Shu nima deydi? Joy muammo bo'layotgani uchun sababi shunga sotilyapti. Baytal juda zo'r, xudo xolisi. Mana orqa tomonlarini aylantirib ko'rsatamiz. Orqa tomonlari hamma joyi kelgan. Beliga o'sha orqa tomoni mutanosib. Oldilari ham hamma narsasi chiroyli. Taqalari hali yosh. Xudo xolisi fevral oyida 2 yoshga to'ladi. Rangi to'riq rang, to'riq. Zoti zo'r. Endi videoda sizlarga qanaqa ko'rinmoqda bilmadik-ku. Lekin o'zingizlar kelib ko'rsanglar ham ishonasizlar, ko'rasizlar bemalol. O'sha adreslarimizni ham sizlarga tushuntirib ketamiz. O'sha algoritm avtosalon deydi, algoritm avtosalon o'sha betonka yo'lni buyobeti Zangiota rayoniga kiradi, buyobeti o'sha Toshkent shahriga kiradi, Uchtepa tumaniga. O'sha yerga kelib, algoritm dahasiga kelib, avtosalonni oldiga kelib, bizga telefon qilishsa, o'sha tagida yozib qo'yilgan nomerlarga telefon qilishadi va biz sizlarni kutib olamiz va shu joyga olib kelamiz. Otni bemalol ko'rib, sinab, yurg'izib hamma joyini ko'rib olasizlar. Mana hozir bitta yana videoda sizlarga yurg'izib, chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Videodan uzoqlashmanglar bizdan, xudo xolisa. Mana sizlarga aytgan o'sha baytalim, xudo xolisa. Qani joni sog'. Ko'rib olaveringlar. Mana yurg'izib, oyoqlari butun, xudo xolisa. Yomon emas. Onasi juda chiroyli beradi bolam. Xudo xolisa, boqishi ham zo'r. Mana o'zi ham xuddi o'sha biyani o'ziga o'xshab chiroyli qomatlari kelishgan. Hali bu qochirilmagan. Hali qochmagan. Hali qiz bola. Hali qochirilmagan, lekin o'sha mana shu kuzning oxirlariga qochirsanglar ham bo'ladi bemalol. Xohlasanglar ayg'irlar ham bor, qochirib ham beraveramiz. O'sha yaxshi ulochi otlarga qo'yilgan onasi, o'shandan tug'ilgan. Xudo xolisa, muxlis bo'lasizlar degan umiddaman. Ot hech qanaqa kamchiligi yo'q. Ideal holatda, xudo xolisa. Bu otimizni ham yoqsa sizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. O'sha telefon raqamlar bor va bizaga o'sha murojaat qilasizlar. Xudo xolisa, Toshkent shahrida bu ham kelsanglar, xudo xolisa ko'rsatamiz. Aynan haligi yaxshi, juda chiroyli, zotdor biya qilaman, yaxshi bola olaman degan insonlar uchun juda zo'r variant. Xudo xolisa, sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum muxlislar, davom etamiz. Mana hozir sizlarga ko'rsatib o'tgan baytalimizni ukasi, xudo xolisa, mana sifati a'lo darajada, do'stlar, mana ayg'ir qilaman desanglar, mana
mana ayg'ir bo'ladigan. Xudo xolisa. Zoti qora bayir. Otasini laqami nima edi? Yantar edi, yantar. Yantar degan ulochi ot. Uloqda chopadi yantar. Bu ulochi uloqga chiqib yuradigan, uloqga qiziqadigan insonlar biladi. Yantar bolasi, ayg'ir, xudo xolisa. Mana sifatini ko'ryapsizlar. Toy tikka toy. Xudo xolisa hech qanaqa kamchiligi yo'q. Hamma joyi sop va sog'lom. Hozirgi paytda bu 6 yoki 7 oylik. 7 oylik bo'ldi. Xudo xolisa, o'sha bahorda 1 yoshga to'ladi. Otni sifati zo'r. Xudo xolisa, mana ko'rishingiz mumkin. Atilabdan o'sha aylantirib videoni hamma tomonlardan ko'rsatyapmiz. Mana zo'r, shashti zo'r. Haligi reaksiyasi zo'r. Xudo xolisa, ot qilaman degan insonlar uchun. Ha, ovozlaringdan jonivor. Ot qilaman degan odamlar uchun, xudo xolisa. Bo'yi shu taxminan 1.30, 1.35 atrofida. Endi aniq bilmaymiz, 1.30, 1.35. Sizlarga aniqroq bo'lishi uchun tushuntirib o'tib ketyapmiz. Yoshi o'sha bahorda 1 yoshga to'ladi. Ayg'ir, tanjoni sog', hamma joyi butun. Hech qanaqa aybi yo'q. Buni ham o'sha sotilishini sababi joy. Ya'ni o'sha joyimiz muammo bo'yapti, shuning uchun sotilyapti. Xudo xolisa, video yoqqan bo'lsa, qo'ng'iroq qilasizlar. Mana mana shu videoni tagida turgan o'sha raqamlarga qo'ng'iroq qilib, hammasini batafsil so'rab, o'zimizdan bilib, yana tushunmasangizlar, biror narsasi qiziq bo'lsa, bemalol video murojaat qilaverasizlar. Biz sizlarga tushuntirib o'tib ketamiz. Xudo xolisa, hamma joyi sog'lom. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu ham Toshkentda o'sha boya sizlarga yuqorida aytib o'tganim, o'sha baytalni sizlarga tushuntirib o'tganim, xuddi o'sha joyda birga turibdi. Endi o'sha va'daga muvofiq sizlarga buni bularni o'sha tug'gan onasini ko'rsatamiz. Qiziq bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, savollar bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Kami yo'q, toy mana mashi bo'ladi. Xudo xolisa. Ha, jonivor. Mana Zoya. Mana qadrli do'stlar. Okalar, ukalar, balki opalar ham bordir tomosha qilayotgan videoni. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana o'sha sizlarga yuqorida ko'rsatib o'tgan o'sha baytal va mana bu toyimizning onasi. Xudo xolisa, mashalloh deb qo'yasizlar videoni ko'rib. Biya xudo xolisa mana chiroyli bolani zo'r beradi. Mana oldilari. Mana mashi sizlarga buni ko'rsatayotganim sababi bu biyamiz sotilmaydi. Bu biyani prosta ko'rsatayotganim sizlarga tushunarli bo'lsin degan maqsadda. Sizlarga ko'rsatyapmiz. O'zi otga tushunadigan ot ishqibozlari tushunadi o'zi bu biyani ko'rganda sifati qanaqaligini, bolani qanaqa berishini.